Anvar aka oldinda, Davraga boramiz. Yo'q, mana. Chini bilan. Yengami yo boshqasiga? Liderda endi. Aka, Muratga Murat. Murod. Ikkovimiz turaylik-da, mana. Qanday bo'ldi, aka? Kim ko'p baqiradigan bo'lsa, buni beramiz, to'g'rimi? Bo'ldi, beramiz. Ha, shunday qilamiz. Rahmat. Qulluq bo'lsin. Qulluq. Yo'q. Charchadim. Bobur Keyingi qatnashamiz. Men dedim, qishlog'imizni yutug'i bilan hammani tabriklaymiz. Bundan keyin ham bundan-da ahil inoq bo'lishga hammani oilasi bilan bir-birimizga birdamlikda umrimizni oxirigacha mana shunday birdamlik yig'ilishlarda faol bo'lishga hammani chaqiramiz. Hammaga rahmat deymiz, bu bizlarni emas, hammani yutug'i deb bilamiz. Hammaga rahmat. Hamma harakat qildi. Hammalaringizga kattadan katta rahmat. Hammaga rahmat. Hammani avvalambor shu tarixiy g'alaba bilan tabriklayman. Nasib bo'lsa boshlanishi, Xudo xohlasa keyingi mana shu oldin keyingi bosqichlarda ham g'olib bo'lish nasib qilsin. Bu hammani g'alabasi, qishlog'imiz, elimizniki. Jamiki qatnashgan, o'z hissasini qo'shgan jamiki aka-ukalarimiz hammasini qishlog'imizni tabriklayman. Hammaga muborak bo'lsin. Rahmat.